köşerimiz Ramazon fazilati haqida. Inson ba'zan unutar noshukurlik kasrini. Roza tutarkan bilar ne'matining qadrini. Roza bizga o'rgatar sabrni va shukrni. Insonga marhamatni, ibodat o'zikrini. Ramazonda shaytonlar bog'lanadi bilingiz. Fursatini boy bermaganlar yaxshi amal qilingiz. Ro'zada fayz baraka doim hukm suradi. Buni his etmaganlar hali afsus qiladi. Ramazonda o'rgandik ko'pgina yaxshi amal. Unutmaylik ularni Ramazondan keyin ham. Virtual mahallasi birgalikda rivojlanadi deb o'ylayman. Chunki u uzoqdagi musulmonlarni birlashtiradi. Ularga turli sohalarda hamkorlik eshiklarini ochadi. Qalam muxlislarini ko'payishini va ular hamkorlikda ko'p yillar islomga xizmat qilishlarini tilab qolaman. Maxsus qalam uchun Shvetsiyadan Abdurahmon Musa o'g'li.